Bittasi. Kommentariya shou qilamiz agina. Kommentariya, chiroyli kommentariyalar yozasizlar. Shuning kanalimizga подписаться ni bosib, Telegramda qarindoshlar, do'stlar gruppasina shu videolarni tarqatib bersangizlar, ama shartlarni to'liq bajargan odamga kommentariya shouda mut посуда, shu oshxona anjomlari beriladi. Bular 80 ming so'mdan chakka chukkalar hammasi. Ava. Keyin ham yangi yil dasturxonlarimiz keldi. Ava. 6 komplekt bo'ladi bunda. Uzun dasturxon o'rtasida bu pat tarelkalar bor, har kim oldinda bir odam. Aha. Assalomu alaykum. Uka 837 kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Yangi yil alda xudo xolasa sizlarga yangi посуда lari, narx-navolarni aytamiz. Shu videoni oxirigacha ko'rsangizlar, yangi yil sovg'asini ham bepul yutib olishlaringiz mumkin. Shular ham aytib o'tamiz. Manzilimizni tushuntirsam, Hazorasp Qazaq bozor, eski Chinni do'kon, Chinni bozor tarafda. Shuni yasangizlar yazilib turibdi. Hikoyat 837 do'kon, Optum nomer 1. Bu yerdan hamma narsa shu Optum bahoda bo'ladi. Narx-navolari boshqa do'konlar bilan ko'rib, solishtirib kelaverasizlar. Yangiliklar ko'p, yangilar, zo'r-zo'r посуда lar hammasidan bor. Paxta gulli посуда lar ham hammasidan bor. Bemalol kirib kelsangiz bo'ladi. Hammasidan zo'r joyi bu yerda oshxona anjomlari deysizlarmi? Xo'jalikka kerak narsalar hammasidan bor. Посуда lar aryan tarafda, ular ham bir yandan narx-navolarni aytib o'tamiz. Boshda посуда lardan boshlaymiz, keyin oshxona anjomlariga o'tamiz. Miro, yaxshimisan? Va alaykum salom. Kommentariyalarni o'qib turibmisan? Obunachilar salom aytadi, narx-navolarni so'raydi. Bir tarafdan ko'rsatamiz. Yana Hikoyat opani o'zlari ham shu yerda yana. Hikoyat 837 kommentariya shou qilamiz agina. Kommentariya, chiroyli kommentariyalar yozasizlar. Shuning kanalimizga подписаться ni bosib, Telegramda qarindoshlar, do'stlar gruppasina shu videolarni tarqatib bersangizlar, ama shartlarni to'liq bajargan odamga kommentariya shouda mut посуда, shu oshxona anjomlari beriladi. Bemalol kelib shu do'konimizda xarid qilishini bepul olib ketsangizlar bo'ladi. Bu yerda yana ham qulaylik tarafi, bir narsani ko'proq olsangizlar, ustidan yana bonusdan narsa qo'shib beriladi. Hamma narsani solishtirib ko'rib olsangizlar bo'ladi, bozordan arzon, optim narxlarda. Bir tarafdan xudo xolasa videomizni boshimiz ko'rib boraverasizlar. Qaysidan boshlaymiz? Nerdan boshlaymiz? Shu avvalgi safargilar pullarni aytib beray. Qanina? Mana pullar narxlarni chiqardik. Ha. 20 ming so'm. Bu ham avvalgi videomizda kelib qolgan narsalar bilan ashib bular saqladik, narxlar ma'lum bo'ldi. Yana yangiliklar ko'p. Hop. Bular 20 ming so'mdan. 20 ming so'm. Yarishtirib beraman. Bular 20 ming so'mdan, har xilisi bor. Bular endi hozir avval kurs saloya qo'yadilar, hozir uy ham olib tashladilar uni. Uy ham olib turibdilar. Kundalikka. Aha. Qaysilarini aytamiz? Organizerlar keldi, 45 ming so'mdan. Xo'p, nima bu ishatadi bu? Mana kiyim, bolalar kiyimlarini sotalar. Ha, ishindingmi? Qutula. Ha, ha. 30 ming so'm, 40 ming so'm, 30, 30, 45. Mana hozir ishini olib turib, ichine podarka solib, ustuna vaj o'rasan ham bo'laveradi ekan, yangilar. Ha, podarka solsangizlar. Keyin bunday patnislarimiz ham keldi. Ha. 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Kundalik ham shashlik, somsa ketaveradi. Har xil razmeri bor endi. Tushunarli. Mana 35, 30, 25, 15, 4-5 xil razmeri bor. Ha. Ay ko'chada janjal bo'lib turibdi. Qani, qani. Bir arvachilarimiz bor, shunga vag'irlatadi. Ha. Bulancha so'mdan. Ishlar originallar keldi. 23 ming so'm, 25 ming so'm, 27 ming, 30 ming yana. Cho'lpi deb aytilami bu nima bu? Suzgich bu. Suzgich, ha? Yog', un alamaklar ham yaxshi. Ha, ha. Originali keldi. Sinib qolib turibdi deb. Yaxshiroqi yo'qmi deb so'radan klientlarimiz uchun. Shular originali, yaxshi xilisi keldi. Qo'l pishmaydi. Keyin chesnok skadollar 25 ming so'mdan. Bu yandan endi shu yerdan olaverasizlar. Yana taxtachalarimiz 50 ming so'mdan, 40 ming so'mdan. Aha. 35 ming so'm har xil razmerlari bor. Tushunarli. Yana keyin Sous idishlar. Как раз yaqinda Toshkentda ko'rdim, zo'r ekan, solishlar ham удобный ekan. 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan sous idish. Demir xili sinmaydi. Keyin yangilar, yangi ovqatlari yaxshi yana. Bambuk bu. Bambuk, shashlik, kabob, savob hamma narsalarga ketadi. Har xil shaklda bor yana. Ha. So'mdan shunda 70, 80, 70, 60 kelishtirib beramiz. Yana ustida kelsa bo'ladi axir. Keyin bular yana yangiliklar keldi yana. Ha. Salatni sala. Aha. 30 ming so'mdan beramiz yana. 30 ming so'mdan. Hech kimda yo'q zo'r narsalar yana. Aha. Ikea topdimda bu. Bu hech korobkasi bilan turadi ekan, ha? Yana mana ikkisi 30 ming so'm. Sousni esa mana 4 tanasi 50 ming so'm. Qashiqlar ham bor. Qashiqlar ham bor ekan. Keyin bular yana sinmaydi onlayn bular. Bular sinmaydi onlayn. Aha, ana. Yana bu sousni salamizdan ham yangilik yana. Ava. 15 ming so'm. 15 dan. Tushunarli. Keyin ham salatlarimiz ham keldi yana 35 ming so'mdan. Kosalar necha so'mdan bu sinmaydigan kosalar? Kosalar 20 ming so'mdan. Sinmaydi bular zo'r, qaranglar. Keyin ovqat termizlarimiz keldi yana. Ava. 60 ming so'mdan. 60 dan. Tushunarli. Keyin limon choyniklarimiz keldi yana. Aha. Shisha sinib turibdi. Bizlara demiri yaxshisi kerak deganlar uchun 170 ming so'mdan. Ha. 1 litr oladi. Sinmaydigan sifatlisi. Ham termizni issiq saqlaydi, ham sovuq qolmaydi. Xohlasalar nikel dastalisi, xohlasalar bambuk dastalisi bor yana. Ava. Yana nima gaplar? Posudalari ko'plari kelibdilar ekan. Ha. Bular ko'p vaqtlar gelming qoladi. Ha. 35 ming so'mdan qo'ydik yana. Ha. Har xil svetlari bor. Qora, oq, yashil, yashil. Avval oq qora kelib turadi, bu yashili qo'shildi yana. Ha. Podarkana bo'lgancha so'm. Bular 115 dan. 115. Ha. Qarang sifatini qarangmi? Buning ham 2 xili bor, bozorda arzon ham bor. Nava? Ko'p odamlara sifati qiziq, ko'plara puli qiziq. Bu originali bu, ha? Bu original 115 ming so'm. Kosalarni ham ko'rsangiz bo'ladi, ichlarini dunuqligini qarang. Ha. Bu ikkisini 110 dan qo'yamiz yana. Bular 110 dan. Bular o'zgacha ku. Versace mi bu? Qarang, ko'rsash. Ha. 55 ming so'm. Tushunarli. Keyin 10 dona kosalarimiz keldi 65 ming so'm. Podarka как раз zo'r ekan. Yashikam katta 100 ming so'm edi, buni 90 dan qo'ydik. 90 dan ish komplekti. Ha, ishi durishi. Korobkasi yana ko'rdingizlar, chiroyli. Keyin 4xlar keldi 480 dan qo'ydik. 84 dona vaji bor. Ishi korobkasi seli, ha? Korobkasi. Bilidasi ham chuqur xili buni. Choyniklar yana 40 ming so'mdan beramiz. Ha. 4x o'zini choyniklari bor. Yine bulan bu gul ham bor. Har xil gullari bor. Biz bu yerda ikkisini qo'yibmiz. Keyin bu tovoqdan gamin qoladi yana. Ha, bu chuqur xilisi palovga ketadi. 30 dan, ha? Ha. Bu 35 dan. Kattasi 35 dan. Chuqurroq. Aha. Balancha kundalikka ishlatmakka, palov yemakka dim zo'r ekan shu. Ha. Balanchadan 30 ming so'mdan bilanmas. 30 dan. Ya bu meva saladan? Meva salati 30 ming so'm bilan. 30 dan. Bular ham 30 dan. Keyin bu ham keldi yana cho'nkiri. Aha. Buni 28 dan qo'yib beraman. 28 dan beramiz. Bu kattasi 35 dan. Aha, kattaligini ko'rsangiz bo'ladi. Zo'r. Ko'rsatib beramiz, yana kattalashtirib. Oh. Kattaligini qarang-ku. Shunchalik katta. Bular nerki, vodiynikimi? Vodiyniki bo'ladi. Sifatli kraskasi ko'chib qolmaydi. Aha. Keyin ham yangi yil dasturxonlarimiz keldi yana. Ava. 6 komplekt bo'ladi bunda. Uzun dasturxon o'rtasida bu tarelkalar bor, har kim oldinda bir duradan. Aha. 200 ming so'mdan. Bu shunda yangi yil dasturxoni rasmlar tushirilgan. Necha buni razmeri? Nechik bo'ladi bu? Buni razmeri Mana 6 odamlik ustara to'g'ri keladi. 6 odamlik, ha? Uzun 1,5 metrgacha boradi. Ya vajar ya sizdan tenda qo'yadi. Tarelkasi. Tarelkasini tenda qo'yadi. Har xil gullari bor, adrasi bor. Aha. Chiroyli ekan. O'zlaringiz uylaringiz обои ni dizayniga qarab olsangizlar ham bo'ladi, rangini to'g'ri tanlab. Qana bular necha so'mdan? 200 dan hammasi. 200 dan komplekt turishi. Obunachilar yerda ko'rdik deb kelsalar YouTube'dan. Bo'ldi. Xo'p, yana buni yengilliklarga yana qarang. 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Ha. Ha, qarang, chiroyli. Shu nabor 100 mingmi axir? Ha, va shu turishi 100 ming so'm. Ha. Gap yo'q lekin. Xo'p, yana buni narsalar ham keldi, yengillik. Bular ham keldi. Bularni nechadan? Yana shu narsam 400 ming so'm edi. Nava? Yangi yilda 250 dan skidka qo'ydim shuni. 250 ming so'm. 250 mingdan beraman. 400 ming so'm sotib 400 mingdan pul to'lab olib qo'yamiz o'zimiz. O, yana yangi yil aksiyasi 7 donasi 250 ming so'mdan beramiz. Ha, qani? Bular. Bular 60 ming so'm, 4 dona chashka, 1 dona grafin, maqil idish. Aha. Xo'p, bular? Bular 50 ming so'mdan. Tiydak postavkasi bilanmi? Ha, postavkasi bilan. Bular nechadan? Bular 100 ming so'm, 80 ming so'm. Aha. Kattalar, aryan chetdagidim kattasi var 130 ming so'm. 130. Yana bular necha so'mdan bular? Naborlar. Bular 1 million 100 dan. Xo'p, yana bemalol sizlar ham kelsangizlar bo'ladi. Optim narxda shudan olaverasizlar. Qani bular nima dedik shunda? 1 million 100 dan. 1 million 100 dan. Bular? Mana tarelkalari keldi, отдельно 4 xing. 50 ming so'm, 45 ming so'm. Neriki bular? Xitoy. Xitoy, ha, original чистый. Tushunarli. Buni hamma o'zi bor ekan, ha, shunda. Ha, donalar. Ibnlar ham bor, donalig'i ham komplekt emas bo'ladi. Yana bu yengilliklardan yana hozir bu yerda hamma narsa bor, yengilliklarni ko'proq chiqarib. Ha. Yana 50 ming so'mdan. Aha. Bular 80 ming so'mdan, chakka-chukkalar hammasi. Ha. Bular ham 80 dan. Aha. Bular ham 80 dan qo'ydik. Ha. Keyin Yana bu ham 80 dan. Aha. Bu 100 ming so'm. Ha. Bular 80. Bular bizni neri o'zi bular? Xitoyki bular. Nov deb aytiladi, odi nov bular. Chakka-chukka, ataki, chakka-chukka. Yo'q, o'zi posudani odi nov deb aytiladi. Chinni bu? Chinni, чистый chinni asl. Chinni o'zi. Shu Madonnalar tovarimda yaxshisi. Ha. Keyin bular 40 ming so'mdan yana. Bular 40. Oddiy, обычный lar. Ha, ha. Ha. Keyin ham salatli salamiz ham geldi yana. Ha. 50 ming so'mdan salat o'rtada salat solib qo'ysalar bo'ladi. Gulli ham bor, gulsiz ham bor. Ha. Katta bu videoda kichik ko'rinishi mumkin. Kattaligini o'zingiz ko'rsangizlar yana qarab qo'l ichidan chiqib kelib turibdi. Qana yana qaysilar? Termizlardan nega sizlar o'tiribdi? Termizlar 40 ming so'm. Ha. Yana bular 45 ming so'm kattalari, bular 40 ming so'm. Aha. Xo'p, tushunarli. Yana yengilliklardan o yengillik. Tefallarimiz geldi yana 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan. Sifatlisi axir bu. Sifatlisi. Ha. Kosalardan nega Kosalar ham hammasidan boy shudagi ko'rib turganlar 6 ming, 5,5. 5,5 6 dan 7 mingdan shu 5,5 achaldi shudagilar. Qaysi 5,5lardan hozir bular? 5,5. Inshaalloh. Inshaalloh 5,5dan. Bular ham sifatli axir. Xitoy original garantiyali. Tushunarli. Qani yana? Keyin blidalarimiz yana bular klubnikali variantlari bor, lopkasa, lola gullilar bor yana. Ha, necha so'm narx navolar bular? 12 ming so'mdan. Yashil tarelkalar bor, blidalari bor. Ikkisi 25 ming so'm ular. Siyohdan blidasi, suqlistalari bor yana 17 ming so'mdan beramiz shular hammasini. Bular 17 dan. Ha. Bo'ldi, necha sotgansan bularni? Bular 20 ming so'mdan, 17 ming so'mdan ko'pmiz hozir yangi yilda. Ha, ya. Bular? Buning ham hamma nabori bor. Aha. Kerak desalar saqlab beramiz. Bo'ldi, qarab bera bular ham, narx-navolar. Bular tarelkasi bor. Tarelkasiz lekin. Ha. Bu yerda hamma vaqtda odam ko'p bo'ladi. Pachkasi 70 dan beraman, 5 dona bor. Video olish uchun ozroq odam bo'lganda olamiz deb. 5 xil svet oladi ichida. Bunun içinde mi? Ha. Qani Minura yana navlardan boshunda. Ne bir non salatlar ham geldi na. Ha. Bu yangilik ina. Chexol ham to'zmaydi ina. Aha. Yuvib siqib ishlatadigan 40 ming so'mdan. 40 mingdan. Svetlari bor ina, serisi. Qara. Ha. Keyin bular 20 ming so'mdan ina. Bular 20 dan. Ha. Sumalak, har xil. Buxonka ham cho'rak assorti ketaveradi bular. Uyi ham ketadi. Uy, stalovay, to'yxona. Sumalak 20 mingdan shunda. Ular 20 mingdan. Ha. Ya, hozir данный момент ko'p nov narsa olib turibdilar yangi yillarda. Yangi yillarda menga shu non savatlarni zo'rga tutib. Non savatlar zo'r, ha? Bagimalar. Bagimalar. 3li 4li simlarimiz yaxshi sotib turibmiz. Servizlar hammasiga tutib. Ya bu simlarni vaqtida 45-50 ming so'm sotilgan. Hozircha berib tursam buni Minura? 28. 28 ming so'mga tushdi yana do'stlar. Zevar opa, sizga Nima deysizlar? 45 ming. Bu yan tarafda yana yengilliklarni ko'rsatib o'tdik. Yani bunun yillar ham bor ekan, ha? Bulanchadan? Ina bisi keldi 60 ming so'm. Ava? Bu 55 ming so'm. 55 Buni dan. 4 shoxalisi 65 ming so'm. Ha, 4 Hozir shoxalisi. ko'rsataman uni. Ava. Bisi 65 ming so'm. Bular 65 dan, ha? Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Zo'r turadi. Yani ko'cha tarafdan ham narsalarning hammasi bor. Odamlarga uchun shura kelaverasizlar yana. Kommentariya shu hozir aniqlab beramiz endi. Odamlar shu narsadan olib turibdi yana. Optum. Shulardan zo'r. Do'stlar, odam dum ko'p kelib turibdi, bayram oldi. Yana shu narsani yana kommentariya shu birinchi o'ringa qo'yamiz, xudo xolasa yana. Qaranglar. Yana xudo xolasa yana kommentariya zakon deb yozasizlar. И shu like bosib videoni tarqatasizlar. Birinchi o'ringa shu kommentariyada aniqlaymizdan siz g'olibsiz deb aniqlab ko'rsatamiz. Ikkinchi o'ringa xudo xolasa yana hammaga kerak narsa. Ha. Shunda bu posudaları oqartiradigan, mana bu yog'lari getiradigan. Dimaxud gazlari shu yog'larni getiradi. Ana. Gel bu. Xo'p, o'sha narsa ikkinchi o'ringa xudo xolasa kommentariyani potlatamiz, zakoniyat yozamiz. Ikkinchi o'ringa shu narsa. Mana shularni hozircha qo'yib turamiz. Aktiv zakoniy kommentariy yozib, chiroyli videoni tarqatib tursangizlar xudo xolasa. Yana ham jo'g'roq narsalardan qo'yamiz. Hozir odam ko'p kelib ketib turibdi, shu videolar ham natamiz konkretni. Ya bu narsalardan ham bor. Kommentariya shu yangilardan ham bir video chiqaramiz, shunda potlatib konkretni zo'r podarkalar qo'yamiz, ko'rib boraverasizlar. Hammaga omad, sog'lik, salomat bo'ling. Kanalga podpisatsiya bosib, videoni tarqatib, kommentariyada chiroyli gaplar yozsangizlar, g'olib bo'lasizlar xudo xohlasa. Barchangizni do'konimizda kutamiz, kelaverasizlar. Telefon nomeri ekran ostida, manzilimiz Hazorasp Chinni bozor 837-do'kon. Rahmat e'tiborlaringiz uchun, sog'lik, salomat bo'ling.